bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev joylarda islohotlarning borishi amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishish yangi vazifalarni belgilash maqsadida poytaxtimizning olmazor tumaniga tashrif buyurdi davlatimiz rahbari dastlab talabalar shaharchasida barpo etilgan o'zbekiston fanlar akademiyasi ромaновский nomidagi matematika institutining yangi binosini borib ko'rdi prezidentimiz ayni paytda o'zbekiston respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligining ma'muriy binosida bo'lib turibdi u yerda mutasaddilar bilan muloqot qilib sohani yanada rivojlantirishga oid zarur ko'rsatmalar beryapti bu haqidagi tafsilotlar bilan kechki dasturlarimizda batafsil tanishtiramiz